O'zbekistonda Amerikacha standartlar asosida ishlaydigan oyoqishlar tarmog'i paydo bo'ladi. Bu haqda Prezident Shavkat Mirziyoyevning Washingtonda amerikalik investorlar bilan o'tkazgan uchrashuvda Golf kompaniyasi vitse-prezidenti Craig Kramer ma'lum qildi. Kramerning so'zlariga ko'ra, uning kompaniyasi yaqin 2 yil ichida O'zbekiston bo'ylab kamida 100 ta benzin quyish shoxobchalarini tashkil etmoqchi. Bu oyoqishlar g'arb standartlari asosida quriladi hamda ularda yuqori sifatli yoqilg'i sotiladi. 100 ta shoxobchani tashkil etish loyihasi uchun Amerika kompaniyasi kamida 150 million dollar investitsiya kiritishni reja qilgan. Shoxobchalarning bir qismi shaharlar tashqarisida, avtomagistrallar yoqasida joylashadi va faqat benzin quyish xizmati bilan cheklanib qolmaydi. Ular sayyohlar hamda tranzit tashuvchilar uchun kompleks xizmatlar ko'rsatuvchi transport markazlari sifatida tashkil etiladi. Golf kompaniyasi O'zbekistonda yoqilg'i mahsulotlarining ulgurji savdosini ham yo'lga qo'ymoqchi. Kompaniyaning Golf Aviation nomli aviatsiya qanoti samolyotlar uchun avtoyoqilg'i yetkazib berish xizmatini yo'lga qo'yish maqsadida taxminan 50 million dollar yo'naltiriladi, dedi Craig Kramer. Shavkat Mirziyoyev Washingtonga tashrifining birinchi kunida AQSh savdo vaziri va Amerika ishbilarmon doiralari bilan uchrashdi. Bugun esa O'zbekiston yetakchisi AQSh prezidentining taklifiga binoan Tinchlik kengashining ilk sammitida ishtirok etadi.